Barchaga salom do'stlar. Men Pipcraft. Men sizlarga bitta narsa aytmoqchi edim. Men donaterni o'ldirdim. U donater Shark edi. Hozir bunga qilib ko'rsataydi. Mana. Ikkinchi darajali donater. Ko'ryapsizlarmi? Shark. Xullas, bolalar. Men u bilan birga bir bunday qildim. Bunday yoz. O'zbekistonliklar bormi desam, u rus ekan. O'zbekiston dedi. Keyin men ha deb yozdim inglizchasiga. Keyin bolalar u menga birga bir urushasanmi dedi. Keyin ha dedim men. Keyin shunday kirib turib o'yin boshlanishiga shunday chuchiq urib yubordim. Keyin what the fuck dedi. Keyin yana bir marta shunaqa birga bir deb urushdik. Yana boshlanishiga shunday urib o'ldirib qo'ydim uni. Keyin u botligini tan olib chiqib ketdi. O'chirib yubordi Minecraftni. Keyin men ham yaxshi o'ynayman deb, nima yaxshi o'ynayishimni bildim. Xullas bolalar. Просто men donaterni o'ldirganimni aytmoqchi edim. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Просто oddiy video bu. Xullas nima demoqchiman? MC Zona Skywars birga kiringlar mana. Hozir ko'rsataman. Xuddi shuni yozasizlar. Keyin birga kirsanglar men turgan bo'laman. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. U men pro o'yinchiligimni bildi. Bo'pti bolalar. Video chiqadi albatta. Xayr.